yoki boshqa g'ayritabiiy mavjudotlar o'limidan keyin ketishni rad qilganda, ular bizni dunyoyimizda qolishadi. Ko'pchilik insonlar odatda uylarda faqat ruhlar yoki jinlar bor deb o'ylaydi, biroq ko'zga tashlanmaydigan har qanday obyektni taqib qilish mumkin bo'lgan bir narsani e'tibordan chetda qoldirishadi. Masalan, qo'g'irchoqlar. Bugun sizlar bilan kameraga tushib qolgan top 10 qo'g'irchoqlar haqida gaplashamiz. Ushbu videoda onasi qizini kameraga olib, turli xil savollarni berayotgan bo'ladi. Bu vaqtda esa qizning orqasida aqlga sig'maydigan hodisa ro'y berayotgan bo'ladi. To'satdan stolda o'tirgan qo'g'irchoq jonlanib, oldida turgan silindrni turtib yuboradi. Shu bilan bu qo'g'irchoq nimaga qodirligini ko'rsatayotganini ko'rishingiz mumkin. You like your new toy? Yeah. What's his name? Lovable. Sure his name isn't like Fred or Henry? Oh, it's so cute. Sure his name isn't like Fred or Henry? Oh, it's so Ushbu videoda ota qizini yangi qo'g'irchoqi bilan suratga olmoqda. Qiz qo'g'irchoqni qo'lidan ushlab turibdi. To'satdan qo'g'irchoqning boshi qizga qarab o'giriladi. Tô filmando. Ah, não vai te falar. Caralho. Vitória. A boneca tá se mexendo. Bu videoda 6 yoshli qizaloq dugonalariga qanday qo'g'irchoqlari borligini ko'rsatish uchun kameraga olayotgan paytida qo'g'irchoqlar orasidagi bir qo'g'irchoq qizchaga ko'zini qisib qo'yganini ko'rishingiz mumkin. Yaqinda bu qiz o'zining orzusini ro'yobga chiqardi. Ulkan qo'g'irchoqni sotib olib, dugonasidan uni yangi qo'g'irchog'i bilan suratga tushirishini iltimos qiladi. Ammo kutilmaganda dahshatli voqea yuz berdi. Qo'g'irchoq qiz tomonga o'girilib qaragani tasvirga tushib qoldi. Qiziq, endi bu qo'g'irchoq qayerda bo'lishi mumkin? Uni bu ishidan keyin sotib yuborish kerak. Bu videoda bir yigit o'z tomoshabinlari bilan jonli muloqot qilib o'tirganini ko'rishingiz mumkin. Uning orqasida divanda o'tirgan qo'g'irchoq qo'lini silkita boshlaydi va bu yigitni efirda o'tirgan tomoshabinlar shok holatiga tushib, yigitga qo'g'irchoq harakatlanayotganini aytishadi. Yigit esa hech nimani sezmaydi. 1000 followers probably within a, you know, like 5 to 6 days and then I'll finally have a little click add to circles and then just click following. That'd be awesome. It'll only take like a few seconds and that'll get me to 1000. Biz bu yerda Barbie qo'g'irchoqlari bilan o'ynayotgan qo'noq qizaloqni ko'ryapmiz, lekin qo'g'irchoqlardan biri boshini keskin burib, bolaga qarab qo'ygandan keyin qizning qo'noqligi qo'rquv va vahimaga aylanganini ko'ring. Sara, ven comer. Tá bom. Bu videoni suratga olayotgan yigit esa qo'g'irchoqni o'zining padvalidan topib oladi. 19 asrga oid bu qo'g'irchoqni yigit kravati ustiga qo'yib qo'yadi. Yigit kameraga olayotgan paytida g'alati ish bo'layotganini payqab qoladi va videoga olishda davom etadi. Shu payt qo'g'irchoqni qo'li harakatlana boshlaydi. Sherry ismli qiz bizga o'zining shiddatli musiqasi ostida ko'plab qo'g'irchoqlarini namoyish etadi va qo'g'irchoqlari orasidagi yashiringan mana bu qo'g'irchoq kamera tasviriga tushib qoladi. Qo'g'irchoqni harakatlanayotganini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ushbu video 2018-yil yoz oyida internetga yuklangan. Biz kamerada 4 yoshli bolaga teng kattaligidagi qo'g'irchoqni ko'rib turibmiz. Qizig'i shundaki, bu qo'g'irchoq yura oladi.
faqat qo'lidan ushlasangiz bas. Uzoqdan tirik bolaga o'xshaydi. Ehtimol bu qandaydir xila nayrangdir. Odamlar u bilan birga yurib ko'rayotganini ko'rishingiz mumkin. Bu qo'g'irchoqni mexanik ekanligini tekshirib ko'rishganda hech qanday mexanika tizimi yo'qligini ko'rishadi. Kim biladi, bu qo'g'irchoqqa kirgan qandaydir ruh qo'g'irchoqni egasiga bo'lgan ayolga bog'lanib qolgan bo'lishi ham mumkin. Bu video esa noutbuk kamerasida yozib olingan. Video 2 daqiqa davom etgan. Kadrlar doskali taxta ustida o'yin o'ynayotgan 3ta erkakni ko'ryapmiz. Angel Teddy laqabli ayiqcha uyqusidan uyg'onib qimirlay boshlaydi va buni hech kim payqamaydi. Ayiqcha 1 daqiqacha harakatlanib turadi. Chap tarafda o'tirgan erkak ayiqni harakatlanayotganini ko'rib qoladi va ular ayiqni tekshirib ko'rishadi. Ayiqchani tekshirib ko'rishganda hech qanday harakat qilmaydi. Erkaklar o'yinni davom ettirishadi. Shu payt ayiqchadan kulayotgan tovush eshitila boshlaydi. Erkaklar dahshatga tushib, xonadan qochib chiqib ketishadi. Menda esa buguncha shular. Bu videoda qilgan mehnatim uchun sizlardan faqatgina kanalimga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turishingizni so'rab qolaman. Video rolik yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga ham ulashing. Sizlar bilan To'xa bo'ldi, e'tiboringiz uchun rahmat. La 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 la